Alaykum, Ij mototsikl ishqiboz akalar. Mana ikkita mototsiklimiz tayyor bo'ldi, akalar. Shuni endi mana bugun 16-may, shu mototsikllar sotuvga chiqaryapmiz, akalar. Hasan va Husan. Mana Planeta 5, aka. Mana bunisi, aka, tanishtirib o'tyapman. Bu Hasan bo'yi mana. Hasan bo'yini shu ajratasiz, сиденья sidan ajratasiz, aka. Mana сиденья si 5 niki, крыло si qizil bo'ladi. Hasan bo'yi mana, aka. Mana bu Husan bo'yi, mana сиденья si 4 niki qo'yib qo'yilgan, aka. Bu Husan bo'yi. Mana hozir ko'rsataman, aka. Mana bu Hasan bo'yi, mana, aka. Mana baloni yangi, aka. Вилка lari ishlaydi, поворот lari yonadi, свет lari yonadi. Bu Planeta 5 mototsiklimiz, bu akkumulyatorlik, aka, mana. Hech qanaqa bu mototsikllar minib sinab qo'yilgan, hamma yo'g'i joyida, коробка lari, скор lari joyida, motorlari zo'r. Mana orqa baloni ham yangi, aka, balonlari, shinalari yangi. Mana кожа, hamma zatillar, bu ходовой larda люфт yo'q. Mana karbyuratorlar yangi qo'yilgan, aka. Buni gilzasini biz ochib ko'rmadik, o'zi yaxshi yurib turibdi, gilzasini remontini bilolmadik. Bu Hasan bo'yi, akajon, mana. Hasan bo'yi. Endi mana bu Husan bo'yi, aka. Husan bo'yi, mana Petroshina, mana, aka. Endi eski bo'lsa ham butun, bir yil yurib beradi. Mana свет lari yonadi, signallari choladi. Mana вилка lari ishlaydi, aka. Bu Husan bo'yi bu, aka. Mana bu ham mototsikl ham hamma yo'g'i joyida, minib sinab qo'ydik, aka. Mana hamma yo'g'i joyida, aka. Bu ham akkumulyatorlik. Akkumulyator yangi qo'yib beramiz. Kim olsa, yangi akkumulyator qo'yib beramiz. Mana bu ana orqa baloni yangi. Mana. Bu orqa baloni yangi, кожа, hamma zatillari butun, mana tanijoni sog' mototsikllar, akalar. Mana xudo xohlasa tanijoni sog' Hasan va Husanbo'y mototsikllar. Bu mototsikllar Farg'onada turibdi, aka. Farg'ona viloyati Oltiariq tumanida turibdi. Agar uzoqroq olib ketsangiz, доставка lar ham qilaveramiz, aka. Bu mototsikllarimizni narxi endi keladigan bo'lsak, akajon, 4,5 million so'mdan tanlab olaverasiz, aka. 4,5 milliondan tanlab olaverasiz. Endi доставка lar ham bor, ozgina kelishilgan joyi ham bor, aka, ozgina kelishtiramiz ham, aka. Mana shu mototsikllar 16-may. Mana telefon nomerlar qoldiramiz, agar yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz, aka, mana.